Ассаламу алейкум. Яшлар хуқлари тоғрисидаги халқаро конвенсияни ишлаб чиқиш ва қабул қилиш ғоясы Ўзбекистон Республикаси Президенти Шавкат Мирзиёев томонидан 2017-йил 19-сентябрда Бирлашган Миллатлар Ташкилоти Бош Ассамблеясининг 72-чи сессиясида илгари сурилганди. Бу ғоя дунё давлатларини яшлар олдида турган муаммоларни биргаликда жавоб излашга чорлайди. Шунси билан ҳам аҳамиятлидир. Халқаро яшлар кунида иш бошлайдиган яшлар 2020 Global birdamlik, barqaror rivojlanish va inson huquqlari deb nomlangan Samarqand forumi ham ayni jihatlarni qamrab olgan. Shu mavzuda suhbatlashish uchun bugun biz studiyamizga Oliy Majlis Qonunchilik palatasi huzuridagi Yoshlar parlamenti raisi Jamshid Boboyevni hamda qo'mita raisi Akbarshoh Teshaboyevni taklif etganmiz. Studiyamizga xush kelibsiz. Rahmat. Endi mana shu forumga bevosita to'xtaladigan bo'lsak, unda 750 dan ziyod ishtirokchilarni qatnashishi kutilyapti. Tarkib nufuzli, masalalar jiddiy. Форумның асосий мақсад ва вазифалары нимадан иборат? Мазкур форум доирасида аввалбор бутун дунё мамлакатлари, яъни ким давлатлари томонидан яшларга оид давлат сиёсатининг устувор юнәлишләре, яшларга янада кўплаб қулайликлар ҳамда ҳуқуқлар бериш бўйича юзага келаётган глобал муаммолар, уларни бартараф этишнинг муқобил вариантлари, шунингдек ўсиб бораётган яш авлодга янада енгилликлар ҳамда қулайликлар яратиш борасида davlat hamda jamiyat tomonidan amalga oshirilishi lozim bo'lgan hamda amalga oshirilishi lozim bo'lgan konseptual o'zgarishlar butun dunyo miqyosida yoshlar huquqlarini yanada keng targ'ib etish hamda har bir mamlakatda voyaga yetib unib o'sib kelayotgan yoshlar uchun ularning hayot kechirishi uchun barcha shart-sharoitlarni yaratish borasidagi masalalar hamda vazifalar muhokama qilinadi. Shuningdek aytib o'tishimiz joizki, forum doirasida har bir mamlakatdan ishtirok etuvchi yoshlar bir-birlari bilan fikr almashish, global doiradagi muammolar, yoshlarga doir davlat siyosati borasidagi o'zgarishlar, umuman dunyoda sodir bo'layotgan barcha voqea hodisalarga nisbatan o'zlarining fikr hamda mulohazalarini alishishliklari mumkin. Forumda turli davlatlardan ishtirokchilar qatnashadi hamda hamma bir-biridan o'rganadi. Tajribalar, bilim, ko'nikmalarni. Mana shu forumda O'zbekiston yoshlarga oid qaysi tajribasi bilan o'rtoqlashadi? Mazkur xalqaro forum doirasida mamlakatimizda yoshlarga oid davlat siyosati doirasida amalga oshirilayotgan quvonarli bir holatlar deymizmi yoki o'ziga xos jihatlari sifatida yoshlar tadbirkorligini rivojlantirish borasida amalga oshirilayotgan ishlar, xususan mana bugungi kunda biz bevosita guvohi bo'lyapmizki, yoshlar tadbirkorligini rivojlantirish borasida juda ham ko'plab imkoniyatlar, erkinliklar, qulayliklar, yengilliklar yaratib berilmoqda. Xususan bu boj sohasida, soliq sohasida yoki mana yoshlarga bevosita imtiyozli asosda yer ajratib berish masalasi yoki banklar tomonidan imtiyozli kreditlar ajratish masalasi yoki umuman unib o'sib kelayotgan yoshlarni deylik ularni jamiyatda o'zini o'rnini topishi borasida bevosita kasbga yo'naltirish, yosh avlod masalasida vasiylik va homilik masalalari nuqtai nazaridan ham mamlakatimiz bemalol mana shu o'zini jihatlari bilan boshqa davlatlarga o'rnak bo'la oladi deb bemalol aytishimiz mumkin. Men yana shu narsani qo'shimcha qilib aytmoqchiman. Aynan bizning yurtimizdagi davlat siyosatiga bevosita nazar tashlaydigan bo'lsak, yoshlar uchun alohida ajratilgan bir bandlarni ko'rishimiz mumkin, alohida bir yo'nalish. Bunga birgina misol sifatida aytadigan bo'lsak, menimcha boshqa davlatlarda uchramaydigan bir hodisa, ya'ni kim davlat organlari, davlatning hududiy organlarida faoliyat yuritadigan rahbarlarning oxirgi yillarga kelib yoshlar masalalari bo'yicha o'rinbosarlarini tashkil etilganligi. Buni hech qanday bir rivojlangan davlatlar tajribasida ham kamdan-kam holatlarda uchratishimiz mumkin. Bu ham nimani beradi? Albatta, yoshlarni salmog'i bugungi kunda O'zbekiston Respublikasida juda ham ko'plab bir foizlarni tashkil etadi. Jahon miqyosida ham 2 milliarddan oshiq yoshlar dunyoning aholisini tashkil etayotganligini ko'rishimiz mumkin. Bejizga shu sababdan ham Birlashgan Millatlar Tashkilotining 72-chi sessiyasida muhtaram prezidentimiz tomonidan jahon miqyosida yoshlar huquqlariga bag'ishlangan xalqaro konvensiyani qabul qilish vaqti kelganligi to'g'risida alohida bir ta'kidlab o'tilmagan edi. Endi mana shu yoshlar masalalariga oid masalaga O'zbekistonda ham, xorijiy davlatlarda ham, dunyo miqyosida ham nazar tashlaydigan bo'lsangiz, o'sha yoshlar garchi turli tillarda so'zlasa-da, ularni bitta masala birlashtirib turadi. Ya'ni shu huquq masalasi. Ya'ni o'sha tadbirkorlik sohasida bo'ladimi, ta'lim olish bo'ladimi, davolanish bo'ladimi, ya'ni o'sha yoshlarning huquqlarini paymol qilinishi yoki bo'lmasa qaysidir joyda ularning huquqlarini buzilishi. Ana shu masalalarning yechimi dunyo miqyosida ko'plab qarashlarni birlashtirmoqda. O'zbekiston mana shu borada, ya'ni o'sha yoshlarning huquqlarini himoya qilish borasidagi qaysi tajribasi bilan bu forumda o'rtoqlashadi? Qanday bir takliflarni o'rtaga tashlaysizlar? Bevosita yoshlar huquqlari haqida gapiradigan bo'lsak, aynan O'zbekiston tajribasidan kelib chiqqan holatda
aytishimiz mumkinki, dunyo miqyosidagi tajribalar bir tomonda-yu, O'zbekiston Respublikasining o'zining milliy yo'li bor. Albatta, bu xorijiy tajriba, xorijiy taraqqiyotni O'zbekistonga milliy holatda olib kirish, ya'ni biz buni yuridik terminda implementatsiya jarayon deymiz. Bunday jarayonlar bilan bir qatorda turli xil tajribalar olib kiriladi. Bularga misol sifatida aytadigan bo'lsak, o'sha zamonaviy uy-joylarni yoshlar tomonidan yoshlarga berilishi, ularni oxirgi yillarda ko'proq e'tibor qaratilyapti yoshlar tomonidan tadbirkorlik masalalariga. Imtiyozli kreditlar berilayotganligi, bu uchun maxsus jamg'armalar, maxsus davlat tashkilotlari tuzilganligi, albatta davlat siyosatini asosiy bir amalga oshiruvchi lokomotiv bir yo'nalishlardan biri sifatida e'tirof etsak bo'ladi bemalol. Shu o'rinda bir narsani aytib o'tmoqchi edim, mana qizlar uchun davlatimiz rahbari tashabbusi bilan o'sha oliy o'quv yurtlariga kirishga alohida kvotalar ham ajratildi. Aynan bu masalaga ham to'xtalib o'tasizlarmi? Albatta, yuqorida ta'kidlab o'tilganidek, bugungi kunda mamlakatimizda gender tengligi ya'ni kim ustuvor vazifalardan biri hisoblanadi. Mana shu masala yuzasidan aytib o'tmoqchi edimki, yoshlar tadbirkorligi, ayniqsa ayollar tadbirkorligini rivojlantirish borasida ham ko'plab salmoqli ishlar amalga oshirilmoqda. Ayol qizlarning mana shu kasbga yo'naltirilishi, ularning oliy ma'lumot olishliklari, ularni bevosita mana shu jamiyatda o'rnilarini topishliklari uchun ko'plab imkoniyatlar, shart-sharoitlar yaratilyapti. Birgina misol tariqasida aytib o'tishimiz joiz, Oliy Majlis Qonunchilik palatasi huzuridagi yoshlar parlamenti tarkibida ham saylangan deputatlar orasida 63 nafar ayol qizlarning mavjud ekanligi ham bevosita mana shu bildirilayotgan fikrlarning bir ifodasidir. Yana shu narsani aytib o'tmoqchi edimki, mamlakatimizda yoshlarga oid davlat siyosatining ustuvor yo'nalishlaridan biri sifatida bu yoshlarni kasbga yo'naltirish masalasi ham eng muhim ustuvor yo'nalishlardan biri hisoblanadi. Bevosita bu borada amalga oshirilayotgan ishlardan biri sifatida aytib o'tmoqchi edikki, mamlakatimizda bugungi kunda coworking markazlari ishga tushirilgan bo'lib, bu o'sha misol oliy ma'lumotga ega bo'lmagan yoshlarni ham bevosita mana shu kasb egallab, muayyan bir mutaxassislik bo'yicha faoliyat yuritishliklarini ta'minlashga xizmat qiladi. Yoki shuningdek aytib o'tishimiz joizki, mana Toshkent shahrida ishga marhamat monomarkazi tashkil etilgan bo'lib, bu ham bevosita yoshlarni mana shu kasbga yo'naltirish. Misol, qo'lida hunari yo'q bo'lgan yoki oliy ma'lumotga ega bo'lmagan yoshlar mana shu markazlar orqali bevosita o'zlari istagan, o'zlari xohlagan, o'zlari yoqtirgan yo'nalishlar bo'yicha mutaxassisliklarga ega bo'lishyapti va bemalol jamiyatda faoliyat yuritishmoqda. Bu ham bevosita mana shu amalga oshirilayotgan ishlarning samarasidir. Yana shuni alohida ta'kidlab o'tishimiz joizki, mamlakatimizda yoshlar o'rtasidagi jinoyatchilikni oldini olish, huquq buzarliklarini profilaktika qilish borasida ham keng ko'lamli ishlar amalga oshirilayotganligini ko'rib o'tishimiz joizdir. Milliy qonunchiligimizda yoshlar tomonidan sodir etilgan huquq buzarliklarini natijasi yuzasidan ularga ko'plab imkoniyatlar, yengilliklar yaratib berilmoqda. Xususan aytib o'tishimiz joizki, O'zbekiston yoshlar ittifoqi kafilligi asosida muayyan bir huquq buzarliklarini sodir etgan yoshlarni mana shu sud protsesslaridan shartli ravishda ozod etilayotganligi, kelgusi hayotlarida bevosita mana shu davlat hamda jamiyatni ravnaqi yo'lida xizmat qilishliklariga bir imkondir. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Qonunchilik palatasi huzuridagi yoshlar parlamenti va uning tarkibida tashkil etilgan qo'mitalarga ham nazar tashlaydigan bo'lsak, bugungi kunda davlatimiz siyosatida amalga oshirilayotgan asosiy yo'nalishlarni qamrab olgan 10 ta qo'mitalar tashkil etilgan. Ulardan bir sifatda ham aynan yoshlarning huquqiy ongini yuksaltirish, ularni jinoyatchilikka qarshi kurashish kabi masalalarda ko'proq faolligini oshirish kabi jihatlar ham e'tiborga olinib o'tgan. Shu bilan bir qatorda yoshlarning bandligi, ularning volontyorlik faoliyati bilan birga sog'liqni saqlash, ekologiya kabi masalalarda ham yoshlarning faolligini albatta yanada yuqori cho'qqilarga olib chiqish kabi masalalar O'zbekiston siyosatini asosiy yo'nalishlardan biri ekanligini bir namuna sifatida ko'rishimiz mumkin bu loyihada ham. Albatta, bu barcha yuqorida aytilganlari ham jahondagi boshqa mamlakatlar uchun yetarlicha tajriba bo'la oladi desak xato bo'lmaydi. Yoshlar parlamentini tuzilishiga to'xtaladigan bo'lsak, yurtimizda Yoshlar ittifoqi, Yoshlar ishlari agentligi va har bir tashkilotda o'sha yoshlar masalalari bo'yicha o'sha o'rinbosarlar bor. Shunday. Bu qarasangiz, yoshlar ishlari bilan shug'ullanadigan tashkilotlar va mutaxassislar yetarlidek. Yoshlar parlamenti ulardan farqi o'laroq nima ish bilan shug'ullanadi? Haqiqatan ham juda ham to'g'ri ta'kidlab o'tdingiz. Biz bir narsani eslab o'tishimiz kerak. 2020 yil 2-mart kuni O'zbekiston Respublikasi prezidentining 59-53 sonli farmoni bilan tasdiqlangan davlat dasturining 21 bandiga ko'ra yoshlarni huquqiy ongini o'stirish, ularni jamiyatda faol qatlamga aylantirish maqsadida turli xil vazifalar belgilab berilgan edi. Shulardan biri sifatida biz aytishimiz mumkin aynan yoshlar parlamentining tuzilganligini.
Buni biz jahon tajribasidan ko'plab kuzatib borishimiz mumkin. Aynan 20-asrning 80-yillaridan boshlab dunyoning turli rivojlangan mamlakatlarida haqiqiy professional parlamentlar qoshida yoshlar parlamentlari tuzila boshlandi. Bu ham yoshlarning huquqiy ongini, ularni jamiyat siyosatidan ajralib qolmasdan jamiyat siyosatiga bevosita daxldor holatda tarbiyalanishi uchun katta bir richag vazifasini o'tadi desak mubolag'a bo'lmaydi. Albatta, bu protsess ham bizni mamlakatimizga kirib keldi. Bu ham bir narsadan dalolat beradiki, O'zbekiston siyosati zamonaviylik sari bormoqda. Shu o'rinda aynan O'zbekiston Respublikasida ham birinchi marotaba 2020 yil 10 avgust kuni yuqorida aytib o'tganimizdek Oliy Majlis Qonunchilik palatasi huzurida 250 nafardan iborat yoshlar parlamenti tuzildi va bu parlamentning asosiy vazifalari etib shunday vazifalar belgilab berildiki, ular yurtimizdagi amalga oshirilayotgan qonun ijodkorligi sohasi, qonunlarni qabul qilish jarayonlari, qolaversa, bu parlamentda a'zo sifatida saylangan yoshlar parlamenti vakillari respublikaning Qoraqalpog'iston Respublikasidan tortib Andijon viloyatining eng chekka tumanlarigacha barcha viloyatlarimizning tumanlarida o'zining vakillariga ega. Bu vakillar orqali biz yagona bir platformani yarata oldik desak mubolag'a bo'lmaydi. Bugungi kunda ushbu parlament oldida turgan juda ham ko'plab vazifalar, juda ham chuqur bir mas'uliyatli jihatlar turibdi. Bularni amalga oshirish uchun albatta yoshlar bir tanu bir jon bo'lib birlashishimiz biz uchun eng asosiy vazifa hisoblanadi. Boshqa tashkilotlar bilan farqini yaqqol bir jihatdan aytadigan bo'lsak, masalan, turli tashkilotlarda o'sha siz aytib o'tgandek tashkilot rahbarlarining yoshlar masalalari bo'yicha o'rinbosarlari. Albatta, bular ham davlat siyosatini amalga oshiruvchi asosiy organlar sifatida faoliyatlarini amalga oshiradilar. Ammo yoshlar parlamenti bular jamoatchilik asosida tuzilgan mushtarak bir maqsadlarga ega bo'lgan, o'zlarini huquqiy bir fikrlariga, o'zlarini mustaqil fikriga ega bo'lgan parlamentdagi joylardagi yoshlarning bir vakili sifatida faoliyat yuritardi desak mubolag'a bo'lmaydi. Keyinchalik bizni oldimizga shunday bir vazifalar qo'yildiki, aynan parlamentda qonunlarni qabul qilish jarayonida yoshlarning fikri, ularni aynan bir tahlilga asoslangan, analiz jihatdan to'g'ri bir tahlil qilingan holatda umumlashtirilgan fikrlari inobatga olinib, qonunlar qabul qilinish jarayonida ham albatta ularni qo'llash vazifalari qo'yilyapti. Biz buni rivojlangan mamlakatlarda ko'rishimiz mumkin. Buyuk Britaniyada, Janubiy Koreyada, Isroil kabi davlatlarda hattoki tashkil etilgan yoshlar parlamentini qonunchilik tashabbus huquqiga ega ekanligi, aynan yoshlar siyosati masalasida. Aynan bu sohalarda ham O'zbekiston Respublikasida tashkil etilgan yoshlar parlamenti o'zining faol bir qatlamiga ega ekanligini, qolaversa intensiv o'zining fenomenlarini ko'rsatgan holatda yoshlar parlamenti a'zolari yagona bir platforma sifatida o'zini kelajakdagi o'rniga ega bo'la oladi deb hisoblaymiz. Endi mana shu xalqaro forum boshlangungacha bo'lgan paytda mana shu xalqaro konvensiyani, o'sha loyihasini muhokamasi yuzasidan o'zingiz kabi tengdoshlar bilan boshqa rivojlangan davlatlarni bir tajribasini o'rganib ko'rdingizmi? Aynan mana shu loyiha yuzasidan ularni fikr mulohazalarini bilan tanishish imkoniga ega bo'ldinglarmi? Albatta, masalan, birgina misol sifatida aytadigan bo'lsak, Rossiya Federatsiyasi davlatida jahon mamlakatlariga o'xshash yoshlarga oid siyosat ham amalga oshirilayotganligini ko'rishimiz mumkin. Shu bilan bir qatorda bugungi kunda globallashuv jarayoni, axborot xavfsizligi, axborot tezligini hisobga olib, qolaversa boshqa turli faktorlarni inobatga olgan holatda bu tibbiyot jihatdan boshqa jihatlar ham inobatga olingan. Hozirgi kunda Rossiya Federatsiyasida aynan yoshlar masalasi, ya'ni yoshlarning kategoriyasining eng yuqori bosqichi bu 30 yosh etib belgilangan bo'lsa, bugungi kunda ushbu davlatda bir faktni aytib o'tishimiz mumkin. Davlat dumasida yoshlarning eng yuqori yosh kategoriyasi 35 yosh deb belgilanishi hozirgi kunda ularda loyiha sifatida ko'rilyapti. Bu ham ertaga qabul qilinadigan va muhokama qilinadigan konvensiyaning asosiy loyihasida inobatga olinish kerak bo'lgan jihatlar sifatida e'tirof etishimiz kerak. Chunki konvensiyada ham aynan yoshlar toifasi necha yoshdan necha yoshgacha bo'lgan jihatlarga javob berish kerak bo'ladi. Uni ertaga imzolaydigan davlatlar, uni implementatsiya qiladigan qonunchiligiga moslashtiradigan davlatlarda ham bularda barchasida qonunchilikda kolliziyalar, bo'shliqlar vujudga kelmasligi uchun mutanosib tarzda amalga oshirish kerak. Shu bilan bir qatorda Belarusiya kabi davlatlarda yoki Buyuk Britaniya, Janubiy Koreya kabi davlatlarda ham yoshlar siyosatiga oid turli xil tajribalarni ko'rishimiz mumkin. Ularda ham albatta inobatga olinishi kerak bo'lgan va albatta olingandan so'ng ham milliylikni unutmagan holatda milliy qonunchilik tizimimizga olib kirilishi zarur bo'lgan jihatlar albatta bor. O'tkazilajak mana shu forumdan juda ham jiddiy masalalar o'rin olgan kun tartibidan mana shu turli davlatlarning mutaxassislari, yoshlari birlashib o'z takliflarini, muammolarini o'rtaga tashlashadi. Bahs-munozaralar bo'ladi. Lekin oxirida
Хамма қандайдыр нәтиже күтеді бұл форумдан. Өзбекстан яшылары бұл форумдан қандай нәтижелерін күтмақталар? Айтып отырмыз жойыске, мәскүр форум дайрасыда. Юғарда айтып отыргендік, яшылар құқыларға дайыр конвенцияны қабыл қылынышы қам күтілмақты. Ва мәскүр конвенцияда бейвасыта яшыларға дайыр давлет сиясатының үстувар юнәлішләрі. Har bir davlat o'z yoshlari uchun qanday imkoniyatlarni hamda shart-sharoitlarni yaratib berishligi, bundan tashqari o'sha yuqorida ta'kidlab o'tilganidek, yosh chegarasi, ya'ni agar biz loyihaga e'tibor qaratadigan bo'lsak, 18 yoshdan 30 yoshgacha etib belgilanganligini biz bevosita guvohi bo'lishimiz mumkin. Bu ham bevosita mana shu butun dunyo miqyosida yosh toifasining aniq qilib belgilanishligiga. Agar e'tibor beradigan bo'lsak, turli davlatlarda bu yosh tenzi turlicha belgilangan. Masalan, Finlandiyada misol 30 yoshgacha qilib belgilanganligi, O'zbekiston Respublikasida 30 yoshga to'lgan, lekin 31 yoshga to'lmagan qilib belgilangan. Yoki boshqa Xitoy davlatida agar e'tibor beradigan bo'lsak, ularda yuqori qilib belgilanganligi. Yana aytmoqchi edimki, mazkur konvensiyaning qabul qilinishi natijasida dunyo miqyosida yosh tensi aniq belgilanishligi masalalarga oydinlik kiritiladi. Bu ham o'z navbatida mana shu har bitta davlatdagi yoshlarning o'z yosh tensi doirasida muayyan bir huquqlarga hamda imkoniyatlarga ega bo'lishligini ta'minlaydi. Misol uchun aytib o'tadigan bo'lsak, imtiyozli uy-joylarga ega bo'lish bo'yicha bo'lishi mumkin yoki ta'lim bo'yicha imtiyozli ta'lim grantlariga ega bo'lishligi yoki boshqa huquqlarga ega bo'lish borasida mana shu yosh tenzi muhim ahamiyat kasb etadi. Yana bitta narsani alohida ta'kidlab o'tishimiz joizki, yoshlarga davlat siyosati bo'yicha davlatning xalqaro huquqiy majburiyatlari ham aniq belgilab qo'yilishi kutilmoqda. Bu esa o'z navbatida har bir mamlakatning fuqarosi bo'lgan yoshlarni o'sha mamlakat hududida ham, hattoki mamlakatdan tashqari hududda ham ularning huquqlarini ta'minlash, ularni mana shu erkin o'zga davlat, ya'ni ko'p xorijiy davlatlar hududida erkin misol faoliyat yuritishliklari, ta'lim olishliklari kabi davlatning xalqaro huquqiy majburiyatlarini belgilanishiga ham erishilishi mumkin. Va yana alohida ta'kidlab o'tmoqchi edimki, mana shu yoshlar parlamenti a'zolari ham o'zining taklif hamda tashabbuslari bilan bevosita ishtirok etishi kutilmoqda va agar mazkur takliflar inobatga olinib, mazkur konvensiyada yoki forum natijalarida o'z ifodasini topadigan bo'lsa, bu o'z navbatida dunyo miqyosida yoshlarga oid mana shu boshqaruvda o'zbek yoshlarining fikri, ular tomonidan bildirilayotgan taklif hamda tashabbuslarning mana shu hayotga nechog'lik joriy etilishini ham bir bevosita mana shu natijasi sifatida ko'rishimiz mumkin. Qolaversa, men bevosita yoshlar parlamenti raisi sifatida aytadigan bo'lsam, dunyo miqyosidagi yoshlar ertangi konferensiyada qaysidir ma'noda birlashadilar. Va buning natijasida dunyoda boshqa rivojlangan mamlakatlarda tashkil etilgan yoshlar parlamenti a'zolari, yoshlar parlamentining markaziy o'sha tashkilotlari bilan birgalikda hamkorlikni yo'lga qo'yish uchun ham biz uchun bir katta imkoniyat deb hisoblayman bu narsani va kelgusida bu orqali parlamentarizm siyosatini, qonun ijodkorligi sohasida bizning O'zbekiston yoshlari ham jahon hamjamiyatiga chiqib boshqa rivojlangan davlatlar bilan raqobatlasha oladigan va o'zining yoshlar siyosatiga oid bo'lgan turli platformalarini bir namuna sifatida ko'rsata oladigan yoshlar sifatida namoyon bo'la oladi deb o'ylayman. Eslatib o'tamiz, bizning bugungi suhbatdoshlarimiz Oliy Majlis Qonunchilik palatasi huzuridagi yoshlar parlamenti raisi Jamshid Boboyev hamda mazkur parlamentning qo'mita raisi Akbarshoh Keshaboyevlar bo'lishdi. Studiyamizga xush kelibsiz, mazmunli suhbatingiz uchun rahmat. Rahmat. Salomat bo'ling.